1899 yılda İspanya'ya tegishli bo'lgan Kataloniyada Shvetsariyalik Gans Gamper ismli kishi futbol o'ynay oladigan kishilarni yig'a boshlaydi. Bu to'g'risida u shaharning barcha burchaklariga e'lon yopishtirib chiqadi. Futbol o'ynay oladigan kishilarning yig'ilishi esa 29 noyabr kuni dunyoga mashhur Barcelona klubining tashkil etilishi bilan yakunlanadi. Barcelona jamoasiga tegishli bo'lgan ajoyib ma'lumotlar bilan turfa olam hozirgi videoroligida sizni tanishtiradi. Barcelona jamoasi tashkil etilgan kunidan bir hafta o'tar o'tmas mamlakat chempionatida ishtirok etdi. Bu kun tarixda 1899 yil 8-dekabr sanasiga yozildi. O'shanda Barcelona Angliya koloniyasiga o'yinni 1-0 hisobida boy berdi, ammo bu natija qaytib takrorlanmadi. Birinchi marta Ispaniyada mamlakat chempionatida Barcelona 1929 yilda mutlaq g'olib bo'ldi. Bu g'oliblikning soni esa keyinchalik 29 martaga yetgan. Undan ham ko'p bo'lishi mumkin. Buni ushbu jamoaning ashaddiy muxlislari bizdan ko'ra yaxshiroq bilishadi. Hozirga keltiradiganimiz barchani hayratlantirishi aniq. Barcelona jamoasi 2006 yilga qadar o'z kiyimiga xomiy axtargan emas. Aniqrog'i xomiylar ularning kiyimi uchun pul to'lagan emas. 2006 yildan keyin xalqaro bolalar tashkiloti UNICEF bilan shartnoma tuzib, uning nomini kiyimida yozib qo'ygani uchun UNICEF emas, e'tibor bering, klubning o'zi UNICEFga pul to'lagan. Keyinchalik esa iqtisodiy muammolardan keyin Qatar Airways bilan shartnoma imzolagan. Barcelona klubi tarixiga ko'ra shu kungacha jamoada to'p surgan yagona rossiyalik futbolchi bu Igor Korneyev bo'lib, u 1994 yilda Barcelona tarkibida Chempionlar Ligasida gol urgan yagona rossiyalik futbolchi nomi bilan klub tarixiga kirgan. Ammo u ham oradan 1 yil o'tib 1995 yilda klubni tark etgan. Barcelona dunyoda prezidenti klub a'zolari tomonidan saylanadigan klublar qatoriga kiradi. Bunday klublar jahonda kamdan kam sanaladi. 2006 yilgi ma'lumotga ko'ra Barcelona klubining a'zolarining soni, e'tibor bering, 140 ming taga yetgani qayd etilgan. Barcelona klubining stadioni hisoblangan Camp Nou Yevropadagi eng katta stadion hisoblanadi. Jahonda esa mazkur stadion kattaligi bo'yicha 3-chi o'rinda turadi. U bir vaqtning o'zida bag'riga 100 ming ta muxlisni sig'dira oladi. Kataloniyaning Barcelona shahri eng ko'p sayyoh kelishi bo'yicha Yevropada 5-chi o'rinda turadi. Kataloniyada eng ko'p sayyoh tashrif buyuradigan muzey esa bu Barcelona klubining muzeyi hisoblanadi. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Antika ma'lumotlar oldinda.